Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi hamda Namanganning Navbahor jamoasi a'zosi Oston Urunov yana legionerga aylandi. Eronning Persepolis klubi Oston Urunovning transferini e'lon qildi. Futbolchi erkin agent maqomida Tehron klubi bilan shartnoma tuzdi. Bundan oldinroq esa Rossiyalik insider Urunov 2 yil ichida Persepolisda 900 ming yevro pul ishlab topish haqida ma'lumotlar tarqatgan edi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham hamyurtimizni faoliyat ga omad tilagan holatda keyingi video roliklarimizni boshlaymiz. Ana xolos, 2024-yilda O'zbekistonda o'tkaziladigan futzal bo'yicha jahon chempionatiga. Ushbu chempionatga tayyorgarlik ko'rayotgan O'zbekiston milliy futzal terma jamoasi jahon chempionatiga chiqa olmagan Belarusiyaga mag'lub bo'ldi. Futzal bo'yicha O'zbekiston va Belarusiya terma jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvi bo'lib o'tdi. Birinchi taymda tomonlar gol ura olishmagan bo'lsa, ikkinchi taymda zalga yig'ilgan muxlislar jami 5 ta gol guvohiga aylanishdi. Mehmonlar ketma-ket 3 ta gol urgach, O'zbekiston terma jamoasi 2 daqiqa ichida 2 ta gol bilan javob berdi. Shu bilan hisob 3-2 bo'ldi va O'zbekiston mag'lubiyatga uchradi. Ayni damda jahon chempionatiga chiqa olmagan Belarus terma jamoasi yutqizgan O'zbekiston futzalchilari o'zimizda o'tadigan mundialda qay natijaga erishadi, buni Alloh biladi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham biz futzal milliy terma jamoamizga omad tilab qolamiz va mundialda yaxshi natijalar ko'rsatishiga ishonib qolamiz. Shu bilan bugungi video roliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.